Havoyam isib ketdi, qarang. Quyoshda yurma garang. Sanga gapimni aytib olay, aniq bilaman, bo'ladi foydang. Becharani terlatib quyosh. Quyosh qayerdan bilgan? Yoniga borsam, darrov yaxshigina hidlangan. Ideyada konditsioner olasiz, boshlang'ich to'lov to'lamay. Konditsioner olsangiz sovg'aga холодильник. Ko'p joyda bo'ladi aksiya, bunaqasi hali bo'lmagan. Agar kichigini olsangiz, qo'shilar televizor. E akajon, agar bu ham kam desangiz, istalgan konditsionerni aksiya doirasida xarid qiling va bepul o'rnatib berishni qo'lga kiriting. Ideya do'konida mahsulotlarni bozor narxida xarid qiling.